Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasi Muzrobot tumanidagi Kampirtepa yodgorligiga infotur tashkil etdi. Kampirtepa Iskandar Maqduniy qalasi miloddan avvalgi 4-asr oxirida asos solingan qadimiy shahar xarobasi bo'lib, u Amidaryoning o'ng sohilida Sho'rob qishlog'idan 1,5 km masofada joylashgan. Bu shahar Kushon podshohligi davri, ya'ni 1-2 asrda gullab-yashnagan. Hunarmandchilik va savdo rivojlangan. Shimoliy Baqtriya hududidagi qiziqarli yodgorliklardan biri bo'lgan Oks Amidaryo bo'yidagi Kampirtepa 1972 yil arxeologik rekognosirovka vaqtida O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi akademigi Retvlazze tomonidan ochilib, hozirgacha o'rganib kelinmoqda. Uzoq yillik izlanishlar natijasida Kampirtepaning yo'qotilgan Oks Aleksandriyasi ekani ma'lum bo'ldi. Sayyoramiz arxeologlari va sayyohlarda katta qiziqish uyg'otayotgan Kampirtepa 2, ya'ni qal'a va undan g'arb hamda sharq tomonda joylashgan, atrofi devor bilan o'ralmagan qismdan iborat bo'lgan. G'arbdan sharqqa tomon umumiy uzunligi 750 metr, shimoldan janubga 200-250 metrni tashkil etadi. Biz sizlar bilan hozir Kampirtepa yodgorligini mudofa devorlarini saqlanib qolgan qismida turibmiz. Demak, bu yodgorlikni tarixi miloddan avvalgi 4-asrga borib taqaladi. Ya'ni Aleksandr Makedonskiy asos solgan Oks Aleksandriya, ya'ni Amudaryo bo'yidagi Aleksandriya shahri aynan mana shu yodgorlikda joylashgan. Uzoq yillar mobaynida o'sha tarixchi mutaxassislar tomonidan bahs-munozaralar davom etdiki, Kampirtepa yodgorligi qayerda joylashgan. Ya'ni Afg'onistondagi Oyxonim yodgorligidami yoki eski Termiz qalasi bu Oks Aleksandriyami yoki Kampirtepa yodgorligimi degan. Va biz o'tgan yili respublikamiz hududida keng nishonlangan o'sha madaniy meros haftaligi doirasida O'zbekiston buyuk yo'llar va madaniyatlar chorahasida nomli arxeologiya turizmi forumi orqali bu bahs-munozaralarga yakun yasab Oks Aleksandriya yodgorligi ekanligini butun dunyoga targ'ib qildik. Kampirtepa yodgorligi asosan ikki qismdan iborat: ark qismi va arkdan tashqari qismi. Va albatta o'sha Amudaryoni Qora suvga qo'shilish joyida bunyod etilgan, tabiiy tepalik ustida bunyod etilgan, atrofi o'sha 10 metr kenglikdagi jarlik atrofida joylashgan va mudofa devorining qalinligi 5 metrgacha bo'lgan. O'z vaqtida, ya'ni Aleksandr Makedonskiy asos solgan davrda bu yodgorlik harbiy qala vazifasini bajargan va bu qalani, umuman yodgorlikni tarixini 3 davrga bo'lsak bo'ladi. Ya'ni miloddan avvalgi 4-2 asrlar buni 1 davr deymiz. 2 miloddan avvalgi 2-1 asrlar buni 2 davr, ya'ni bu yodgorlikda hayot mavjud bo'lgan va 1-2 asrlarda ham, demak, so'nggi 3 bosqichda Kushonlar imperiyasi davriga to'g'ri keladi. Aynan Kushonlar imperiyasi davrida bu yodgorlikda hayot gullab-yashnagan. Buni asosiy maqsadi endi faqatgina harbiy maqsadda emas bu yodgorlikdan, balki o'sha hunarmandlar yashaydigan shahar qalaga aylanib borib, keyinchalik bu muhim savdo nuqtalaridan biriga aylangan. Shu sababli biz arxeolog mutaxassislar tomonidan bu yodgorlikda qazishma ishlari olib borilganda ko'plab hunarmandchilik mahsulotlari va savdoda muhim rol o'ynagan tanga pullarni bu hududdan ko'plab topilganligini ko'rishimiz mumkin. Mamlakatimizda keyingi yillarda turizmni yanada rivojlantirib, boy tariximiz va noyob yodgorliklarni dunyoga keng targ'ib qilishga qaratilayotgan alohida e'tibor Kampirtepa atrofini obodonlashtirib, qulay infratuzilma barpo etishga keng imkoniyat yaratdi. Vazirlar Mahkamasining qarori asosida 2021 yilda Kampirtepa, ya'ni Oks Aleksandriya shahar qalasida tiklash va ta'mirlash ishlari amalga oshiriladi va yodgorlik atrofida zarur infratuzilmalar yaratiladi. Bu asosan o'sha yodgorlikni 500 metr radius kenglikda, demak, o'sha mudofa devor, muhofaza devorlari tashkil etiladi. Sayyohlar uchun qulaylik yaratish maqsadida so'qmoq yo'llari tashkil etiladi va albatta bu yodgorlikni tarixiy arxitekturasidan kelib chiqib ramziy darvozasi o'rnatiladi. Umuman sayyohlar uchun chiptaxonalar tashkil etiladi, hunarmandchilik rastalari, yaxna ichimliklar va kichik savdo nuqtalari tashkil etiladi. Ushbu infoturni tashkil etishdan maqsad bu yodgorlikni o'sha jahon tarixida tutgan ahamiyatini keng jamoatchilikka, keng ilm ahliga targ'ib qilish va shu bilan birgalikda sayyohlar oqimini bu yodgorlikka ko'paytirish. Qolaversa, yosh avlod
yoshlarga ushbu yodgorlikni tarixini chuqur o'rgatish, yoshlar turizmini rivojlantirish maqsadida ularni sayohatini uyushtirish va eng avvalo ushbu yodgorlikni asrab avaylash hissini yoshlar o'rtasida uyg'otish muhim ahamiyat kasb etadi. Infoturda jurnalistlar noyob qal'a bilan yaqindan tanishdi. O'tmishdagi boy tariximiz va bir zamonlar ishonchli istehkom vazifasini bajargan qal'aning noyob arxitektura yechimlari xususida ma'lumotga ega bo'ldilar.